Bugun xo'jayinimiz do'sti bizni Incheondagi Songdo yangi qurilgan shaharga taklif qildi. Bu yerda shunaqa tomda joy qilibdi. Chicken yeydigan Songdo terrasa deb nomlanar ekan. Bu yerdan quyoshning botishini kechki shaharda tomosha qilish mumkin ekan. Rosa ham zo'r joy ekan, narxlari ham yaxshi. Bemalol borib, mazza qilib shunaqa chickenlardan bahramand bo'lishlaring mumkin. Hammaga tavsiya qilaman.